rivoyat qilishlaricha bir oilada tug'ilgan bola eng shirin davrida 2-3 yoshar bo'lganida o'lib qolaverar ekan. Har gal ona sho'rlik o'lik bolasini bag'riga bosganicha bo'zlab yig'lar ekan. Uning dod faryodiga osmon toqat qila olmay duv yosh to'kar ekan. Tog'lar larzaga kelib, daryoyi dengizlarda toshqin hosil bo'lar ekan. Lekin erning ko'zidan biror tomchi ham yosh chiqmas ekan. Har gal bolasi hayotdan ko'z yumganda onayzor boshini devorlarga urib yig'lar ekan, sochlarini yular ekan, yuzlarini tirnar ekan. Sen o'lguncha men o'lsam bo'lmasmidi deya o'ziga Allohdan o'lim tilar ekan. Er esa bu kulfatni jimgina o'tkazaverar ekan. 11-farzand 3 yoshida jon taslim qilganida onaning toqati toq bo'libdi. Hoy er, otamisan o'zi, nimasan, nega qayg'urmaysan? Xotin shunday deb tik turgan erning yoqasidan olib siltagan ekan. Er yerga gup etib tushdi-yu, jon beribdi. Bechora er g'amni ichiga yuta tugab, bir siltashga ham bardosh bera olmaydigan holatga yetib qolgan ekan. Erkak rizqi ro'z ishqida bir joni halak, mag'ribu mashriqni kezar jon sarak. Oila sha'nini tutib turguvchi tosh o'tmas qo'rg'oni bo'lar ekan erkak. Umidi uzilsa qoshi hiloldan, mehr ko'rmas agar sohib jamoldan, Xudo nasib etmasa jufti haloldan, sarg'ayib so'lar ekan erkak. Yashar ekan bir umr kutib turib ham, ro'zg'orin omochin tutib turib ham, dardini ichiga yutib turib ham, hech kimga bildirmay yurar ekan erkak. Yuragin qonini tuproqqa qorib, imorat solar ekan yog'ochlar yorib. O'zini kechalarda haqqa yolvorib, farzandiga iqbol tilar ekan erkak. Bechora tinmaydi. Qishmi yoz bahor, ko'klamda g'ish terar, qishda kurar qor. Qachon to'lar ekan ro'zg'or degan g'or? Ey Xudo, ayt, qachon tinar ekan erkak? Umr o'taverar, kelar turnalar qaytib, eski dardlar qalbim tirnalar qaytib. Ayoli yig'lasa dardini aytib, qoni yig'lab yolg'ondan kular ekan erkak. Erkagam birovning bitta yolg'izi, sochidagi oqmas g'amlarning izi. Bemehr chiqqanda o'g'li yo'q qizi, qoni yutib bag'rini tilar ekan erkak. Erkakka ne kerak, erkakka ne zeb, yashab yuraverar bir burda non yeb. Ey xonim, qarg'ama o'l deb qachon qaytishini bilar ekan erkak. Umr o'taverar bag'ringni qo'yib, musibat qiynaydi bepichoq so'yib. Ayolini ko'ksiga boshini qo'yib, goho tik oyoqda o'lar ekan erkak.